Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum, hurmatli televizor ko'ruvchilar. Istiqlol kundalik xabarlar programmamizni ko'rishinglarni qizg'in qarshi olamiz. Men Abdulloh Yalqin. Programmamizda vatanimiz Sharq Turkiston va dunyo kun tartibida bo'lib o'tgan eng muhim xabarlarni huzuringizga sunishtirishimiz. Qinamiz diqqatingizlar ekranimiz bo'lsin. Tayvandagi saylov natijasi Xitoyning kutgan yeridan chiqmadi. 11 yanvar o'tkazilgan Tayvandagi prezidentlik saylovi o'ngishlik oxirlashgan bo'lib, Tsai Ing-wen mutlaq ustunlik bilan Tayvanning yangi prezidentligiga saylandi. Bu qatimliq saylamga jami 19 milliondan ortiq puxra bilet tashlagan bo'lib, Demokratiyani ilgari surish partiyasi nomzodi Tsai Ing-wen 57.1% ovozga erishib, zo'r farq bilan raqobatchilarini utib chiqdi. Tsai Ing-wen hozirgacha Tayvanning mustaqillik masalasida izchil ching turib kelgan bo'lg'achqa, Xitoy Kompartiyasi uning saylamda utib chiqishining oldini olish uchun Tayvanda qizil tashviqotini kuchaytirish, jasus avatish, ijtimoiy taratqularda Tsai Ing-wen haqida turlik bo'ktallarni tarqitish qatorliq hiyla-nayranglarni ishlatgan edi. Ammo Xitoyning Hong Kongdagi va Sharq Turkistondagi insoniyatga qarshi siyosatlarini, shundaqla Xitoyning Tayvandagi siyosatga aralashish harakatlarini bilib yetgan Tayvan xalqining Tsai Ing-wenni qo'llash nisbati texmo eshib ketgan. Saylov natijasi muqimlashib bo'lgandan keyin Xitoy Yer shari vaqt gazetasining bosh muharriri Hu Shijin Twitterda tahdid aralash ifoda bildirib, garchi Tsai Ing-wen va uning partiyasi g'alaba qilgan bo'lsa-mu, ularning bundan keyin keskin siyosatlar bilan Xitoy cho'ng quruqligining chig'i tegmasligi kerakligini, ularning saylovda yengib chiqqani Xitoy Kompartiyasi emas, balki Gomindang ekanligini eskartgan. Saylov natijasi xalqaradagi ko'plagan davlat va xalqlarni xushol qilgan bo'lib, Tayvan xalqining demokratiya va erkinlik yo'lida ching turganligini olqishlagan. Xitoy tuzilmasining Hong Kongdagi ta'siri yana bir qatim isbotlandi. Amerika ovozi to'g'rining xabarida bildirilishicha, Hong Kong doiralari xalqaro kishilik huquqini ko'zlash tashkilotining ijroiya raisi Kenneth Rossning Hong Kongga kirishini cheklagan. Ma'lum bo'lishicha, Kenneth Ross 2020 yillik dunyo kishilik huquq dokumentini e'lon qilish uchun 12 yanvar Hong Kongga yetib borgan bo'lib, Hong Kong aerodromida to'sib qo'yilgan va kirishiga ruxsat qilinmaydiganligi bildirilgan. Mazkur tashkilot asli 15-yilda Hong Kongda 650 kishiga batlik kishilik huquq dokumentini e'lon qilishni planlagan bo'lib, navbatda bu planni amaldan qoldirilgan. Bildirilishicha, Kenneth Ross bu qatimliq dokumentida Xi Jinping boshchiligidagi Xitoy doiralarining xalqaradagi kishilik huquqni kafolatga ega qilish qurilmasiga tahdid elib kelganligi haqida to'xtalmoqchi bo'lgan. U bu haqda to'xtalib, Xitoy rejimining xalqaraning kishilik huquqni qo'g'dash jihatidagi tirishchanliklarga buzg'unchilik qilib kelganligini, bu qatimliq voqeaning buni texmo isbotlab beradiganligini bildirgan. Kishilik huquqni ko'zlash tashkiloti 90 nachi davlatga kengaygan bo'lib, eng muhim xalqaralik tashkilotlarning biri bo'lib hisoblandi. Mazkur tashkilot oldingi yillik dokumentida Xitoyning Sharq Turkistondagi millionlarcha Uyg'ur va boshqa turk millatlarini jazo lagerlariga qamab bostirganligini e'lon qilgan edi. Turkiyada musulmon davlatlarda Sharq Turkiston xalq diplomatiya harakati shura yig'ini ochildi. Xalqaro Sharq Turkiston tashkilotlar birligi 11 yanvar Turkiyaning Istanbulda tunji navbatlik maslahat va kengash yig'ini o'yishtirib, musulmon davlatlarda Sharq Turkiston diplomatiya harakatini jonlantirishni qaror qildi. Maslahat yig'iniga Xalqaro Sharq Turkiston tashkilotlar birligiga a'zo tashkilotlarning raislari, har qaysi davlatlardan kelgan tashkilot vakillari ishtirok qildi. Harakatning tub nishoni Arab va Islom ellarida Sharq Turkiston da'vosini kuchli kun tartibga keltirish bo'lib, yig'inda qanday qilganda Sharq Turkistonning hozirgi vaziyatini xalqaroga, bo'libmi Islom dunyosiga tanishtirgani bo'ldi, qanday qilganda Arab ellari va Islom dunyosi bilan bir maydonda turib, Xitoyga besim ishlatgani bo'ldi degan temalar muhokama qilindi. Mas'ud Özil dunyoviy munavvar musulmon mukofotiga erishdi. 12 yanvar xabariyatda to'g'ri bergan xabarda bildirilishicha, Turkiya prezidenti Recep Tayyip Erdo'g'onga 2-chi qatim dunyoviy munavvar musulmon mukofoti berildi. Nigeriyaning musulmon xabarlari gazeti muharriri Rashid Abu Bakri bu haqda to'xtalib, 2018 yilimi dunyoviy munavvar musulmon mukofoti prezident Erdo'g'onga berildi. Chunki prezident Erdo'g'onning islom dunyosi va xalqaro jamiyatdagi ta'siri kuchi birinchi o'rinda turdi. Prezident Erdo'g'on har doim ezilgan musulmonlarning yonida turdi. U Suriya, Burma, Kashmir va Falastin masalalarida har doim sado chiqaryotadi deganlarini bildirdi. U so'zda prezident Erdo'g'onning Kuala Lumpur boshliqlar yig'inida musulmonlarning birligi va ittifoqligi uchun tirishchanlik ko'rsatganligini,
Şu sebeplik Dünyavi Münevver Müslüman Mükafatı'nın onunla berilgenliğini bildirdi. Mälum bolışça 2. derecelik mükafat Malaysiya Başministeri Mahathir Muhammed'ke, 3. derecelik mükafat Somalilik Müslüman Palata Azası İlhan Ömer'ge, 4. derecelik mükafat Gambiya Prezidenti Adama Barov'a, 5. derecelik mükafat Germaniyalik Türk futbolcu Mesut Özil'ge berilgen. Xalqaro Sharq Turkiston Tashkilotlar Birligidan jiddiy bayonot. 12 yanvar Xalqaro Sharq Turkiston Tashkilotlar Birligi raisi Hidoyatulla O'g'izxon birlikka vakolatan Xitoyning Sharq Turkiston xalqining uy ichi madaniyatini yo'qotishga buyruq tushirganligi haqida bayonot e'lon qilib, xalqaradagi Sharq Turkiston tashkilotlarini jiddiy harakatga o'tishga chaqirdi. Bayonotda munolar bildirildi. Fransiya xabar agentligining xabarida bildirilishicha, Xitoy kommunistlari hoyla aram va imoratlarni zamonaviylashtirish bahonasi bilan Uyghurlarının ana-anevi öy ve imaret bezeş adetlerini emelden kaldırıp, Xitayçı üslubda yasaşka buyruk çüşürgenliki bildirildi. Xitay 4 yıldan beri Şarkı Türkistan'da medeniyet ve irqi qırgıncılık siyasi yürgüzü atıdı. Şu məxsidigi yetiş üçün 5 milyon etrafıdaki Şarkı Türkistan halkını sebepsiz ceza lagırlarına qamidi. Nurgullığan ölüma akademik, yazgıcı, şair ve ziyaliler Xitayının qiyin qıstaqlarda şehit boldi. Sharq Turkiston xalqi madaniyat va e'tiqod jihatida Xitoyga o'xshamaganligi uchun har xil to'kmatlari bilan og'ir jazolanmoqda. Xalqimiz Qur'oni Karim va diniy kitoblardan mahrum qilindi. Masjidlar chekildi, dunyodagi mashhur madaniyatlarning biri Xitoy qo'lida yo'qotilish oldida. Bundoq ichinishlik bir paytda xalqaro faoliyat qilayotgan barliq tashkilotlar jiddiy harakatga kelib, xalqaro jamiyatni shundoqla Arab Islom ellarini Sharq Turkiston xalqining hozirgi vaziyatiga ko'ngil bo'lishga Xitoyga Sharq Turkistondagi qirg'inchilikni to'xtat deb xitob qilishning ularning insoniy mas'uliyati ekanligini tunib yetishiga chaqiraman. Avstraliyadagi o't apiti kontrol ostiga olindi. Avstraliyada bir qancha oydan buyon davom qilayotgan dala o't apitining bir qismini kontrol ostiga olishning boshlanganligi e'lon qilindi. Avustraliya pajarni mas'ulleri hava temperaturasining tövallishi bilan yeni Janubiy Gallar shtatidagi o'tni o'chirishda uzun vaqtdan buyon tunji qitim yaxshi o'zgarishning yuz berganligini bildirib, o'tning bir qismining kontrol ostiga olinganligini qayd qildi. Avustraliya meteorologiya idorasi hava temperaturasining oldimizdagi haftadami tövallaydiganligini e'lon qildi. 2019 yili oktyabrdan boshlab davomlashayotgan Sydney shahri atrofiga joylashgan Gosperis tig'idagi o'tning yomg'ir sayisida kontrol ostiga olinganligi qayd qilindi. Avstraliya miqyosida bir qancha oydan buyon kontrol qilinmagan o't apiti sababidan 10 million gektarlik joy ziyonga uchradi. 2000 dan ortiq kishining uyi kuyib kulga aylandi. 1 million atrofida hayvonlar kuyib ketdi. Victoria shtatining bosh ministri Daniel Andrews o't apitining turalg'u joylariga yiqilishi bilan taxminan 4000 kishi dengiz sohilida panohlangan Mallakutani o'z ichiga olgan 6 rayon va 1 yezi uchun apat ogohlantirishi e'lon qilingan edi. Avstraliya miqyosida sentabrdan boshlab davomlashgan o't sababidan 27 kishining jinidan ayrilganligi e'lon qilindi. Uyghur hay'ati Limon kino shirkatiga Uyghurlar nomidan rahmat aytdi. Istanbulda faoliyat olib berayotgan har qaysi tashkilotlardan tashkillangan Uyghur hay'ati Savaşçı, ya'ni Jangchi nomli chatma televiziya filmini ishlagan Limon kino shirkatining xo'jayini Xayri Aslan apandi, filmning ssenariyasini yozgan yozuvchi Sulayman Choban o'g'li apandi va filmda rol olgan Gul, Gulizar va Maryam xonimlar bilan ko'rishib, ularga Uyghurlar nomidan rahmat aytdi. Uyghur hay'ati ularga sovg'atlarni berib, Uyghurlarning hozirgi iyg'ir vaziyat to'g'risida ma'lumot berdi hamda o'z talablarini o'tirg'i qo'ydi. Mazkur uchrashuvga Istanbulda faoliyat olib berayotgan Sharq Turkiston fondining raisi doktor Muhiddin Jon Uyghur apandi, idora hay'ati a'zosi Mamat Qashqarli apandi va Sharq Turkiston yoshlar tashkilotining faxriy raisi Tibet Yuja Turk apandilar qatnashdi. Doktor Muhiddin Jon Uyghur apandi Jangchi nomli chatma televiziya filmini ishlaganlarga rahmat aytish uchun ular bilan ko'rishganligini bayon qildi. Hurmatli televizor ko'ruvchilar, shuna qilib bugungi xabarimiz mana shu yerda oxirlashdi. Inshaalloh ertangi programmamizni ko'rishguncha sizlarni janobi Alloh topshiramiz. Shuna qilib program oxirida ekran orqasidagi barcha xizmatdoshlarimga ko'pdan-ko'p rahmat aytaman. Assalomu alaykum va rahmatullohi taala va barakotuh.